andijon viloyatining asaka tumani hokim o'rinbosari va bank filiali rahbarini kaltaklagan oila qamoqqa olindi xorazmdagi bog'chada 5 yoshli bola vafot etdi buxoroda qo'shmachi ayol ushlandi namangandagi bog'chada tilini chaynab yuborgan 5 yoshli bola vafot etdi davr bankdan qariyb 1,5 million dollar o'g'irlandi buyuk britaniyada muhammad payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sharafiga parad bo'lib o'tdi toshkentda ikki bola cho'kib ketib xalok bo'ldi moskva viloyatidagi azon omborida kuchli yong'in sodir bo'ldi hurmatli prezidentim men sizni iroda qizizman. tog'ammi do'mblami opammi 5 kishini qamab qo'yishdi andijon viloyatining asaka tumani hokim o'rinbosari va bank filiali rahbarini kaltaklagan oila qamoqqa olindi internetda video murojaat bilan chiqib qarindoshlari qamalgani va o'zi chorasiz qolganini aytgan qizaloqdan uning qarindoshlari o'zlarining qabih maqsadlaridan foydalanishgan deya ma'lum qildi ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati ma'lum bo'lishicha qizchaning qarindoshlari hokim o'rinbosari va bank filiali rahbarini do'pposlagani sabab qamoqqa olingan qizcha xolasining qaramog'iga topshirilgan xorazm viloyatining xonqa tumanidagi bog'chada 5 yoshli bola vafot etdi viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi axborot xizmatida aytilishicha tumandagi toma mahallasida joylashgan 24 son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining 5 yoshli tarbiyalanuvchisi O'sha sh aning tushlikdan so'ng tobi qochgani sabab zudlik bilan tez yordam chaqirilgan shifokorlar uning o'lganini qayd etgan bu bo'yicha sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra shuningdek huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar tomonidan yakuniy xulosa berilgach maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmati tomonidan to'liq bayonot beriladi deyiladi xabarda buxoroda qo'shmachi ayol ushlandi buxoro shahrida qo'shmachilik fakti bo'yicha ayolga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi unga ko'ra buxoro shahri ichki ishlar organi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida g'ijduvon tumani pozagar mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1988 yilda tug'ilgan SM ismli ayol SO va NF ismli hamda voyaga yetmagan x bilan telefon orqali tanishib ular bilan uchrashib ularga buxoro shahrida yaxshi daromadli ish borligini aytib qiziqtirgan ularga fohishalik bilan shug'ullanishi o'zi mijoz topib berishini tushuntirib 2021 yil o'rtalaridan ikki ming yil mart oyiga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida buxoro shahridagi turli millatga mansub fuqarolarga ma'lum bir haq evaziga turli joylarga yuborib qo'shmachilik qilish jinoyatini sodir qilgan holat yuzasidan jinoyat kodeksining 131 moddasi qo'shmachilik qilish yoki fohishaxona saqlash 4 qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda namangandagi bog'chada tilini chaynab yuborgan 5 yoshli bola vafot etdi namangan viloyati chust tumanidagi 64 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida 2022 yil 1 avgust kuni tilini chaynab yuborgan 5 yoshli bola vafot etdi 2017 yilda tug'ilgan ash joriy yilning 1 avgust kuni ertalab maktabgacha ta'lim tashkilotiga qabul qilingan ta'limiy faoliyatiga yaxshi qatnashgan kun tartibiga ko'ra tushlik qilgan va gigiyena qoidalariga amal qilgach barcha tarbiyalanuvchilar qatori uxlashga yotgan tarbiyachi uyqudan uyg'onish vaqti bo'lganda avval qiz bolalarni so'ngra o'g'il bolalarni hojatga olib chiqish uchun uyqudan uyg'otgan lekin bola boshini ko'targan va yana qaytib yotib olgan qizlarni hojatdan olib kelib ashni uyg'otgan shunda bola tilini chaynab yuborganini ko'rgan va zudlik bilan hamshiraning oldiga birinchi yordam ko'rsatish uchun ko'tarib olib chiqqan maktabgacha ta'lim tashkiloti hamshirasi bolaga birinchi yordamni qilib zaruriy muolajalarni amalga oshirgan va tez tibbiy yordamga xabar bergan tibbiyot xodimlarining harakatiga qaramay bola vafot etgan o'lim haqidagi ma'lumotnomaga asosan j 22 o'tkir respirator infeksiyasi ushbu holat yuzasidan 2 avgust kuni viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi tezkor guruhi tomonidan dastlabki o'rganish o'tkazilgan hamda tegishli ma'lumotlar va hujjatlar to'plangan hozirda holat yuzasidan tergov ishlari amalga oshmoqda tergov yakuni bo'yicha qo'shimcha ma'lumot beriladi davrbankdan qariyb bir yarim million dollar o'g'irlandi qayd etilishicha 2022 yil 7 iyul kuni 1976 yilda tug'ilgan s sh o'zining jinoiy sheriklari bilan o'zaro til biriktirib toshkentning davrbank tizimiga ruxsatsiz kirish orqali 15 milliard so'm miqdordagi pullarni o'zining jinoiy sherigi 2000 yilda tug'ilgan n -şey, ning nomi ochilgan plastik kartalarga o'tkazgan so'ng nsh ushbu pullarning 11 bir milliard to'rt yuz ellik uch million ikki yuz qirq to'rt so'm miqdorini noqonuniy o'zlashtirgan yechib olingan pullar jinoiy guruh a'zolari o'rtasida taqsimlangan mazkur holat yuzasidan toshkent shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan jinoiy ish qo'zg'atildi toshkent shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor tergov harakatlari natijasida 11 nafar fuqaro gumonlanuvchi sifatida jalb qilinib qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan shuningdek 2 nafar gumonlanuvchilar 1986 yilda tug'ilgan u s hamda bir yilda tug'ilgan a ni ushlash choralari ko'rilmoqda tergov harakatlari davom etmoqda buyuk britaniyada muhammad payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sharafiga parad bo'lib o'tdi angliyaning piterboro shahrida 31 iyul yakshanba kuni muhammad payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sharafiga tashkil qilingan tinchlik marshida yuzlab musulmonlar ishtirok etdi an'anaviy tarzda har yili o'tkaziladigan aksiya chog'ida dindorlar oldermens drive ko'chasidan fayzane madina masjidigacha yurib o'tdi u yerda vazxonlik va boshqa tadbirlar o'tkazildi tinchlik paradi har yili buyuk britaniyaning turli nuqtalaridan tashrifchilarni jalb qiladi tinchlik paradi muhammad payg'ambar sollallohu alayhi va sallam hayoti va faoliyatini nishonlashga bag'ishlangan bo'lib 1981 yilda shayx muhammad yusuf mahalliy jamiyat rahbari tomonidan asos solingan yoyapsia mana qidirishyapti mchslar hamma shu yerda to'rtta beshta brigada kelgan suvni mana pasaytirishdi duoda bo'linglaruv toshkentda ikki bola cho'kib ketib halok bo'ldi bugun ijtimoiy tarmoqlar orqali toshkent selxozda cho'milgani borgan ikkita bola cho'kib ketdi nomi ostida video keng tarqaldi dastlabki ma'lumotlarga qaraganda 16-17 yoshdagi o'smir bola o'rtog'i cho'kayotganini ko'rib uni qutqarish maqsadida u ham suvga sakraydi va u ham cho'kib ketadi hozirda holat o'rganilmoqda hodisaga oid to'liq ma'lumot ertangi dasturimizda па это что такое не знаешь это мга это вот это это moskva viloyatidagi ozon omborida kuchli yong'in sodir bo'ldi ozon kompaniyasining ma'lum qilishicha barcha xodimlar ombordan evakuatsiya qilingan o't o'chiruvchilar voqea joyida bo'lib turibdi tez yordam xizmatlari navbatchilik qilmoqda 2 kishi kasalxonaga yotqizildi 9 nafari joyida tibbiy ko'rikdan o'tkazildi va kasalxonaga yotqizishga asos yo'q deb topildi deyiladi vazirlik xabarida yong'in haqida xabar favqulodda vaziyatlar vazirligiga kelib tushgandan so'ng uni o'chirish uchun vertolyotlar ishlatilgan so'nggi ma'lumotlarga ko'ra ombordagi yong'in maydoni 50 ming kvadrat metrni tashkil etgan favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbarining birinchi o'rinbosari ombordagi yong'inni o'chirishni muvofiqlash uchun voqea joyiga yetib kelgan hali bartaraf etilmagan yong'indan ko'rilgan zarar miqdori hozircha 10 milliard rublga baholanmoqda